Hammaga salom, qizlar. Qizlar, charchamayapsizlarmi? Bizda заказ. Shunaqa charchamayapsizlarmi? Hijobli qizimiz uchun. Mani kuzatib boringlar, yangiliklar hali oldinda, qizlar. Заказ bermoqchi bo'lsanglar, bemalol menga yozaveringlar. Telegram gruppalarim, telefon raqamlarimgacha qo'yilgan, karta raqamlarimgacha. Shunaqa yangiliklar bor bizda, qizlar, kuzatib boringlar. Hali yangiliklar ko'p. Bizda mana hozir soat 2:46 bo'ldi. Sevgili mashg'ulotim bilan shug'ullanyapman. Qizlar, Instagramga 3000 ta bo'ldik. Bunaqa auditoriyaga yetishish oson bo'lmadi. Ko'p mehnat bor ortida. Mani qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Hammaga omad, charchamanglar.